Jinoyat dunyosining liderlaridan biri Qashqir degan nom bilan taniqli Mursalim Umrzoqov bugun qamoqdan chiqadi. Bu haqda ozodlikka jazoni o'tash davlat xizmatidan xabar qilishdi. Jazo muddatini Norindagi 24-tergov qamog'ida o'tagan Umrzoqov ozodlikka chiqqanidan so'ng ham militsiya nazoratida bo'lishini kuch organlari bildirgan. Uning 2010-yilning sentyabrida Bishkekning Lenin rayon sudi 5 yilga kuchaytirilgan tartibdagi qamoqqa hukm chiqargan. 2012-yilning dekabrida muddatidan oldin shartli asosda ozod etilgan. Keyin qayta qidiruv e'lon qilinib, Rossiyada qonundagi o'g'ri nomini olganidan so'ng ushlangan. 2013-yilning kuzida Qirg'izistonga olib kelingan edi. Yil boshidan beri Norinda iqtisodiy jinoyatlarga bog'liq 8 fakt aniqlanib, jinoyat ishi qo'zg'aldi. Ulardan davlatga keltirilgan ziyon 1,530,751 so'mni tashkil qilib, 471,794 so'mni undirib olingan. Jinoyatlarning asosiy qismi mahalliy o'z-o'zini boshqarish tarmog'ida sodir bo'lgan. Shu bilan birga madaniyat va sog'liqni saqlash tarmog'idagi muassasalar ham bor. Tergov ishlarini Norin oblast prokuraturasi olib borayotganini muassasadan xabar qilishdi. Jo'r kengash raisi deputat Ravshan Jeyinbekovga fidna qo'zg'amaslik bo'yicha ogohlantirdi. Jo'r kengash yig'inda spiker Jeyinbekov deputat Ravshan Jeyinbekovga millat o'rtasida fidna qo'zg'atmaslikni eslatib, Ukraina ssenariysini Qirg'izistonda qaytalanishiga yo'l bermasligini aytdi. Ukrainaga borib keldingiz, natija chiqmayapti. Hozirgi so'zlaringiz bilan ham Qirg'izistonda ham shunday bo'lishini xohlayapsiz. Biz bunga yo'l qo'ymaymiz. Kerak bo'lsa sizlarga o'xshaganlarni haydab chiqamiz. Xalq mehnati bilan kelganlarni sotganlardan birisiz. Faktlar turibdi, shuncha bo'lib qoldi. Bugun jurnalistlarga shu qog'ozlarni beraman. Bizga tinchlik kerak. Kim kim ekanligini xalq bilishi kerak, dedi spiker Jeyinbekov. O'sh shahrida giyohvand moddalardan jabrlangan 3700 nafar kishi bor. Bu ma'lumot bugun O'shda giyohvand moddalarning oqibatiga bag'ishlangan yig'inda aytildi. Unda Qirg'iziston Respublikasining hukumat apparatidan BMTning giyohvand modda va jinoyatga qarshi boshqarmaligidan qo'shni o'lkalardan vakillar ishtirok etishdi. Yig'inda giyohvand moddalarni noqonuniy aylanishiga qarshi harakat dasturi bo'yicha va shahar meriyasining bajargan ishlari muhokama qilindi. Bundan tashqari giyohvand moddalarni sotish natijasida xalqqa ko'rsatilgan zararni ozaytirish uchun davlat ishxonalari koordinatsiya kengashining ishini yaxshilash bo'yicha muammoli masalalar muhokama qilindi. Batafsil navbatdagi lavhada. Giyohvand moddalarni yovvoyi turlarini o'stirib, mahalliy yashovchilar ham noqonuniy tarzda foydalanib kelmoqda. Yangi dastur asosida bu ko'rinishlarga ham chek qo'yilishi yig'inda aytildi. Shu bilan birga giyohvandlikni, giyohvand moddalardan foydalanishni ortishiga ikkita faktor katta ta'sir ko'rsatadi. Qirg'iz Respublikasida bangi qirdoni tishqi jana ichki faktorlarni ta'sirini ostida qolgan. Dışkı faktörlerde biz bu evi hoşçakla kullanıp Afganistan'ın cahitimiz gece başkandıdır. Koşulları memleketlik çıkarılardan açıktı. Koşulları buna içki faktörlerde buna özümler cahşı besler, buna halkımızın gediye tatmaları var, cumhursuzluk, migrasya, korrupsiya, koşulları buna materyal teknik alıkattan cahitimizin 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 16-aprelda hukumatning O'sh oblastidagi muxtor vakilligida bo'lib o'tgan ko'chma yig'inda hukumatning giyohvand moddalarga qarshi dasturi bo'yicha ma'ruza qilindi. Uning rejasiga kirgan asosiy maqsadlar: 1-chi, noqonuniy giyohvand moddalarga talabni ozaytirish; 2-chi, ushbu moddalarga taklif qilishni ozaytirish; keyin qora og'uni aylanishidan kelgan zararni va uning oqibatidagi o'lim sonini kamaytirish bo'lib hisoblanadi. Aytagan chinasi, bu plan arg'anday bo'lib natijalı işlep çatkan organizatlarga karşı programmalarga jana sistemalarga uyuşturuvda ata merkendik je bolbosa el aralık tajribadagı turmuş karşılık çatkan мамилелерге таянып түзүлгөн. Giyohvand moddalarni shimoliy marshruti respublikamizning janubiy hududlari orqali o'tishiga bog'liq bugungi ko'chma yig'in O'shda o'tayotganini giyohvand moddalarga qarshi kurashish xizmatining raisi Alimbay Sultanov ta'kidladi. Afg'onistondan ishlab chiqarilayotgan giyohvand moddalar faqat Qirg'izistonning muammosi emas, xalqaro miqyosdagi masala. Shuning uchun qo'shni o'lkalar bilan hamkorlikda ish olib borilishi zarur. Rossiya bilan ikki taraf tu, ko'p taraf tu. Bizning kelishimlarimiz bor.
мамлекет деңгээлинде, өкмөт деңгээлинде, биздин службалар деңгээлинде, мына федеральная служба контроля наркотиков ГСК менен 3-4 келишимдер бар. Казакстан биздин коллегалар менен тыгыз иштейбиз. Таджикистан менен эң биринчи, булар эң жана орусча айтканда передний крайда ушулар турат да. Биз ошолор менен тыгыз иштеп, биздин маршрут азыр кичине снижение болуп атат. İşlab çıkılgan dastur asosida qora og'uvga qarshi kurashish va oldini olish ishlari kuchaytirilgan. Unga ko'ra tibbiy xodimlarga, chegara xizmatidagilarga va boshqa davlat muassasa vakillariga tushuntirish ishlari olib borilmoqda. Qolaversa yoshlarni sportga, foydali ishlarga targ'ib qilish, sport majmualarini ko'paytirish ham ko'rilgan. Chunki qora og'uvdan jabrlanganlar hamda uni ekip sotganlar soni ortib bormoqda. Bangizatlarda колдонуу менен алек болгон колдонуудан жапа чегип аткан адамдардын көпчүлүгү Бишкек анан Ош шаарында жашашат да. Таласта да, көлдө дагы баягы жапа эгендерден баңгизатын жасап сатуу менен алек болуу көнүмүш адат болуп баратат. Ta'kidlab o'tsak, Osh oblastida yovvoyi giyohvand modda o'stirilgan joy aniqlangan. Bundan tashqari Osh bo'yicha narkologiya markazida 1475 nafar kishi giyohvand moddadan jabrlanib ro'yxatda turadi. Ularning deyarli yarmi 25 yoshdan 35 yoshgacha bo'lgan fuqarolar. Bu masala bo'yicha Osh shahrining meriyasi may oyida qora og'uvga qarshi dasturi asosida kollegiya o'tkazishni rejalagani haqida vitse-mer Ilich Ergeshev bildirdi. Rano Nazarova, Aybek Bedelbekov, Intimaq. Parlament saylovi 4-oktyabrda bo'lishi mumkin. Jo'r kengashga saylov to'g'risidagi qonunga ko'ra, so'nggi chaqirilishdagi parlamentning konstitutsiyaviy muddati bitgan oyning 1-yakshanbasida qaytadan saylov o'tishi kerak. Jo'r kengashga bo'lgan saylov 2015-yilning 4-oktyabrda bo'lib qolishi mumkinligini Markaziy saylov komissiyasining a'zosi Ishenbay Qadirbekov bildirdi. Joriy yil kuzida 6-chaqirilishdagi parlamentga saylov o'tadi. Biroq saylov o'tadigan aniq kunni prezident ham, parlament ham va Markaziy saylov komissiyasi ham rasmiy bildirmadi. So'nggi saylov 2010-yilning 10-oktyabrda o'tgan. Demak, qonunga ko'ra keyingi saylov vaqtidagi parlamentning konstitutsiyaviy huquqi tugagan oyning 1-yakshanbasida o'tishi kerak. Kalendarga ko'ra bu kun 2015-yilning 4-oktyabriga to'g'ri keladi, dedi u. Qadirbekov shu bilan birga u 5-chaqirilishning deputatlari yangi deputatlar saylanib qasamiyat qilib ishga rasmiy kirgunicha o'zining vazifalarini bajarishini qo'shimcha qildi. Aniqroq qilib aytganda 30-iyunda xalq vakillari sessiyani yopadi. 1-sentyabrda ishga chiqib, o'z vazifasini saylovlar o'tib, Markaziy saylov komissiyasi rasmiy natijani chiqargunicha bajaradi, dedi Qadirbekov. Saylov o'tuvchi kunni aniqlash bo'yicha Markaziy saylov komissiyasining yig'ini iyul oyi oxirida avgustning boshida bo'ladi. Batken oblastida joylashgan Chakush oltin konida geologik izlanish ishlarini olib borishga huquq bergan litsenziya uchun 23-aprelga belgilangan auksion bo'lmay qoldi. Bu haqda Geologiya va Mineral Resurslar davlat agentligidan bildirishdi. Avvalroq obyektning boshlang'ich bahosi 60 ming dollar deb aytilgan. Biroq geologik ma'lumotlarda va belgilangan narxda talash fikrlar yaralgan uchun auksion noma'lum muddatga jildirildi. Qirg'izistondagi bolalarning 17%igina bolalar bog'chasiga boradi. Bu haqda vitse-premyer-ministr Damira Niyazaliyeva payshanba kunida Noringa bo'lgan ish safari chog'ida bildirdi. Bolalarning ko'pi bog'cha yetishmasligi bois uyda tarbiyalanadi. Sovet davrida bola bog'cha bilan ta'minlash 35-36% ni tashkil qilar edi. Hozirgi yetishmaslikning sababi ta'lim uyalarining xususiylashtirilib ketganligi. Hozirda hukumat 119 bola bog'chani qaytarib oldi. Ayrimlari ishlay boshladi, qolganlari ta'mir talab. Byudjetdagi tanqislik sababli ta'mirlanmay turibdi, dedi Niyazaliyeva.